dualar kılmayı sevmem. Bir günü sinlim de bir günü anam. Vatan kimliğini bilmeyi sevmem. Çöksen tur sinlim de saçın sileymem. Söksen opam deymen umrin tileymen. Senden rancımayman, gina kılmayman. Hoh humray, hoh cilmay bir day sevmem. Oğlum Şahzat, 39. Umumta'lim Mektabı'nın 13. sınıf okulçısıman. Hemkarlardan konar kızlar, bu vatan bittadır, bu yurt bittadır. Timur'in mertlikke koydular. Celal, kan geçti Celalettin, bu yurt üçün, vatanını asraş üçün, avaylaş üçün. Senge fido etaymen canı tanım, ne kadar azizsen hem de mukaddes. Senge butun dünya kılada havas. Otting maşakkatla kıynağı yoludan, azap ukubatke berip sen bardaş. Bu gün mustakallik tutmuş kolinden, endi azadlikni asraylik yurttaş. Vatanım, goya ki nam... Boyaga yana ko'p farzandlaring rekord qo'ydi olamga. Bilimli va sog'lommiz, eng katta yutug'imiz. Yurtimiz kelajagin porlatib yuraylik biz. Imkoniyat cheksizdir biz bolalarga doim. Rahmat ona diyorim, obod O'zbekistonim. O'zbek o'g'lonlari mart posbonlari. Tomaris kızları, ay ayolları, çimoliga azor bermas sof yüreklerden, jaholat uzoq yur O'zbekistondan. Qilichu xanjarlar bizlarga emas, qon to'kar vahshiylar bizlarga yoqmas. Haqiqiy o'zbeklar yurtini sotmas, jaholat uzoq yur O'zbekistondan. Oriyat g'urur bor er yigitlarda, Timur qon oqar bu tomirlarda. Qo'rqoq'u sotqin yo'q o'zbek elida, jaholat uzoq yur O'zbekistondan. O'zbek ayol shan oltindan qimmat, bu qo'llar beshikka qilishga hurmat. Ro'yo bular har tushi, mening katta boyligim tanti ilm o'zbegim, oltinga teng bo'stonim, go'zal O'zbekistonim. 33. maktabdan diyorumsan, meni asrab yashagansan. Endi senga xizmatdaman. Men ham seni asragayman. Vatan timsolida onani ko'rsam, onani muqaddas, mu'tabar bilsam, hayot timsolida bo'lsam shu on ona vatan dedim tilimda hamon. Go'zal tuyg'ularga cho'lg'onib yurdim. Vatan timsolida oilani ko'rdim. Bir kelajak buyuk. Jajji farzandlari bar. Assalomu alaykum. Men 33. umumta'lim maktabining 9. sinf o'quvchisi bo'laman. Ism familiyam Bahriddinova Mohibul. Vatan. Yozsam qalbimga ilhom sol meni. Muhammad Yusufday yozmasman balki. Turlar hayot bergan non qanday oqlayin. Senga muhabbatimni navolarni avaylay. İnsan yaşap utguchi havolarni avaylay. Niday, ni qilay, oldingda bir qarzim bor. Onam kabi senga ham. Buzib o'tdi chegaramizni. Shunda sergak botir o'g'lonlar vatan mehrin joq etib qalbga. Singlisi, yor birodar qadrdonlari shir bo'ldilar jang maydonida, zo'r bo'ldilar jang maydonida. Yovuz niyat jangarilarni xor go'zal quchog'ida gullari bilan, quyosh chaqnar ustidagi nurlari bilan, tog' ko'rkamdir bag'ridagi lolasi bilan, yurt tanlar zo'r bilimli bolasi bilan, tabiatga jon baxsh etar bahor nafasi, o'z yurtiga qalqon bo'lar elning bolasi, vataniga qalqonlarga doim omad yor. O'zbegimning ana shunday o'g'lonlari bor. O'qib, izlanib ulg'ayar barkamol avlod. Shuningdek, ushbu kitoblarimning biridan Tinchlik zaminida osuda hayot o'rgatgan o'g'il qizinga
O'zbekiston sening bir niholing men. Mening 10-sinf o'quvchisi Odilova Farangiz bo'laman. Shirimning mavzusi O'zbekiston. Osmonida porlagan quyosh. Qonimga qon, jonimga jon. Yozgan she'rim O'zbekistonim. Ona vatanim, O'zbekistonim. Senga hissamni qo'shay vatanim. O'zbekiston mening yurtim demakdir. Uni doim qadrlamoq kerakdir. Onam dik doim to'la mehrli, havosi shifobaxsh, shirin sehrli, yuragimga kirib borar havosi, doim yayrab turar uning navosi. Hali salqin so'ring, sovuq qolmasin, hovliga to'ladi yetti xishlaring, bugun kindik tog'ga qaytib turnalar yozilib kelamiz deydi do'stlaring. Qum ko'chada oqar bolangni burni, chop u shimchasini sug'orib qo'ydi, ko'chadagi oddiy g'ariblaring ham elga bergan nahoroshingdan to'ydi. Rusing lyublu deydi, ingliz lovey, qara ayvoningga qaldirg'och qaytdi, hattoki teng kelmas del karnegi ham sen sekin shivirlab sevaman desang, dashtda to'piqqacha quming ham zilol, quyoshdan yuzlaring mag'izday qora, dunyoda eng buyuk shoirdir bilsang, ona deya tili chiqqan jo'ng bola, kelgin quchog'imga mening toychog'im, kelgin yuzlarimdan bexos bir bor o'p, sevaman tavonga kirgan tikoning go'zali kristoshim jamiladan ko'p. Menaman shu o'quvchi yoshlar kabi, o'quvchi bo'lganmiz, she'r yozganmiz. Mana qarang, hali taqozasi bilan yana men maktabda ishlab, ya'ni darbobachilik nimasini ham olib borib, yana men ham bugun jo'shdim va mana shu jamiki vatanni sevgan nimalar yoshlar qatori, o'qituvchi qatori men ham o'zimni oddiy bir she'rimni taqdim etmoqchiman. Dirsin, dil kuydirsin, sekingina aytib qo'ymay, bandasini banda emas haq to'ydirsin, vatan degan borar yo'ldan qaytib qo'ymay, shoiringday yonib, kuyib yozolmasam, halovatim topolmasam oromingda, she'rdoriga bittagina so'z ilmasam, jim yashayman. Qonib yashay har lahzamdan qondir meni, aytganlarim uzum uchun sizga emas, vatan uchun yondir meni, yondir meni. Rahmat. Assalomu alaykum aziz ustozlar, ijodkor o'quvchi yoshlar. Mana bugungi mana shunday bir ajoyib kunda yaxshi bir tadbir tashkil etgan tumanimiz hokimiyatiga, gazeta Paxtachi gazetamiz redaksiyasiga, O'lmasbekka o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Zamir aytgandek, biz ham mana shunday o'quvchilik davrimizda she'riyat bilan shug'ullanganmiz, qo'limizdan kelgancha yozganmiz, vatan madhini tarannum etmagan hech bir vatanparvar inson bo'lmasa kerak. Men o'zim hozir vatan haqida yozgan she'rimni aytib bermoqchiman. Men shoir emasman, vasfing qo'shib so'ylashga. Hofiz ham emas turman, madhing jo'shib kuylashga. Musavvir ham emasman, rasming chizib bo'yashga. Bir lahza hayronaman, seni ne deb atashga. Otamday buyukimsan, mening aziz vatanim. Onamday suyukimsan, mening laziz jamanim. Tutsin bayrog'ing osmonimda, yulduzday porlab tursin chirog'ing. Otamday buyukimsan, mening aziz vatanim. Onamday suyukimsan, mening laziz jamanim. Namanganning olmasi oltinga teng donasi. Quvasoy anoriga kelmas kimning havasi, Mizrcho'lning qovuni tildi yorar mazasi, Samarqandim nonining ketgandir ovozasi. Otamday buyukimsan, mening aziz vatanim. Onamday suyukimsan, mening laziz jamanim. Qashqadaryo elinda Timur bobomiz bor, Sirdaryo sohilining tumaristik qizi bor, Andijonim qoldi deb Shoh Boburning o'zi bor, Surxon yurtidan chiqqan Alpomishning o'zi bor. Otamday buyukimsan, mening aziz vatanim. Onamday suyukimsan, mening laziz jamanim. Kel ey do'stim bo'lgin haqdamon,
so'zlarim haqiqat bu ertak emas, vatan bitta bo'lar egizak emas. Vatanni sevmoqlik iymondan bilsang, sen vatan tanlama Robbim. Tümanım Uzbek Adabiyatı'da yetük vakillerini yetiştirip çıkarken tüman saplanıyor. Yetük icatkarlar, şairler terbiyelerini yaptı. Biz hazır Huddush'un nisbilik bu işe bahaladık. Bahalarını okubiştiremen. Demek birinci baha meniki, ikinci baha İgem Nazarekan'ın bahası. Koşup hesaplar kete veririz. İsa Kolup Şahzat 5 plus 8 13 bal. Erkinova Mohlaroy 4 plus 5 9 bal. Ergashova Diyora 8 plus 10 18 bal. Isroilova Go'zal 7 plus 8 15 bal. Baxtiniso Jabborova 6 plus 7 13 bal. Bahriddinova Mohigul 7 plus 8 15 bal. Zokirova Ozoda 6 plus 8 14 bal. Jo'raqulov Shahzod Saqulov va bu jo'ra boshqa ham bu Jo'raqulov Shahzod 6 plus 7 13 bal. Abdurasulov Javohir 5 plus 8 13 bal. Xoliyorov Otayor 9 plus 8 17 bal. Odilova Farangiz 6 plus 7 13 bal. Murodova Shahlo 5 plus 6 12. Jo'raqulova Dinora 5 plus 5 10 bal. Demek ballaringiz eshitdingiz. Alkışlar koyalım. Demek birinci okuçlarına bir sarılıp olaylık ki en kattalarına itibar karatamız. O zaman asasen okuç yaşlar ortasında. Şunun için biz hazır tanlı şartıya göre en pas bal olgan iştirakçılarımızı oyunda terk etmiş gerek. Fakat biz anıklı olaylık. Boya iki de Gülcür Aykan. Keyin iştirakçımız. 10 bal. Sizge bu tuşu gel. Tabrik ederiz. Hazır ustaz bunu da yıkılamız. Şiiriyetten, edebiyottan savollar beraman. Alişir Navoiy. Cimlik zalı. Erkin Vahid. Alişir Navoiy ve Erkin Vahid. Yaxşı. İki de Uzbek şairige heykel koyulgen. Geçe boladı. Bana yakında Prezidentimiz Tojikistan'a safar amalga oşuladı. Bitti savol, bizi edebiyotumuzda kaysi şairimiz Uzbek Tojik şiiriyatiga katta. Qarang, bu maktab programmasi sof. Sof turkiy shiriyatda. Masalan, bizda nima bor? Arab shiriyatdan kirib kelganlar bor, fors shiriyatdan kirib kelganlar bor. Sof turkiy shiriyat bor. Shu qaysi? Ta'rifi degan mavzu chiqdi. Shiriyat
senga g'ibat u bo'xtim, nozik ko'ngling kunga qilarmu amr. Ko'nglingni ochyapsan har kuni unga. Barcha sirlaringdan xabardor qalam sabring qanchalik yozsak shunchalik kam. Ruxsat berasizlar, kamchiliklar uchun oldindan uzr. Onajonim, volidam, so'zlaringiz misli dur, farzandlar ardog'ida o'ynab kuling bo'lib ko'r. Sahnada she'r aytdim, ana g'imroz, shart turib bolam deb kekkayding biroz, do'q qildim, qilganing o'pishtir. Jonim, xayr, xush endi. Bu judolik yurak tig'ladi. Men o'zimmas osmon yig'ladi, shaytonlar ham rost. Fayz ketdi ro'zg'oridan ham, ozor qo'shdim ozoringa ham, borolmayman mozoringa ham, sog'lik bo'ldi menga. Mana shu ijodkorlarni kashf qilishga, ularni imkoniyatlarini ochib berishga harakat qilyapmiz va mana shu maktablarga berilgan targ'ibotchi lavozimidagilar bizga eng katta ko'makchi bo'lib qoladi, xudo xolasa, chunki ijodkor yoshlarimiz juda ham ko'p. Bu yerda mana shu men Javohirni ko'rib juda ham xursand bo'ldim. Buni o'sha kichkinagina paytda o'sha yoshlar nashrlariga olib borgan she'rlarini eslayman. Mana juda katta ajoyib bir shoir bo'lib yetishganini juda ham xursandman. Mana hozir bugun jurnalistikada o'qiyapti. Katta bir tahririyatlar, katta bir mana shu nima deydi, adabiy muhit sizlarni kutib oladi. Chunki mana shu tumandagi tahririyatlarda chiqsanglar, mana shu yerda yetilib chiqsanglar, o'ylaymanki sizlar faqatgina natijalaring yaxshi bo'ladi va men bu yerda hozir bir qanchasini o'zim uchun kashf qildim. Keyingi gazetamizni sonlarida mana shu ishtirokchilarimiz she'rlarini albatta chop etamiz va sizlar bilan birga hamkorlik qilamiz. Hammalaringizga muvaffaqiyat, omad tilayman. Bugun g'olib bo'lgan 3 nafar ishtirokchimizga mana shu Paxtachi gazetasini obunasini biz tashkil qilib beramiz. Hammamiz hozir boshlanishimiz bir oygina ishladik. Men natijalar yaxshi bo'lyapti, juda ham xursandman. Bu narsa oldindan bo'lish kerak edi. Mana ularni ham bir to'garaklarga javob qilib shundan ushlama. Keyin san'at maktablari albatta bu va hali bu davom etadi. Yaxshi o'tdi deb umid qilamiz, ishonamiz. Keyingi bo'ladigan, keyingi oyda bo'ladigan tanlovlarda yana ham kengroq davrada qatnashamiz. 51 ball bilan Ergash ular. O'quvchimiz 47 ball. Hop. Rahmat. Buni bir yetkazib qo'yamiz. Bo'ldi. Samarqand viloyati Paxtachi tumani hokimligi o'quvchi yoshlar o'rtasida kitobxonlikni rivojlantirish Paxtachi tumani hokimi Muzaffar Hamdam. Shukrki o'sdi jismim, tilim chiqdi o'zbekchada. 5 yoshimda shafqat o'ldi, ko'ngilchamning arsxoni Buxorojon. 18im zavqqa to'lgan, shafqqa to'lgan shiddatli yosh, uchi chunon o'tkir bo'lgan qalam berdi. Uni muallifi Farg'onadir. Quloq tutdim bo'lib tolib, Alpomishning ertagiga she'rlar o'qib keldim borib, Boysin tog'ning etagiga. Adabiyot darsi emas. Yine batalı şahit.